Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Emmâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuh. Ushbu Sayyidul Ayyom va Hajjul Masakin bo'lgan juma kunida Alloh subhanahu va taolo mana shu o'zini uyiga madan bosib kelgan har bitta birodarlarimizni ajriga ko'p hasanatlar yozgan bo'lsin. Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu aytadi: "Masjidlar Allohning yerdagi uylaridir. Unda namoz o'qiganlar Allohning mehmonlaridir va Alloh taolo o'zini uylariga kelgan mehmonlarni hurmat qilishlik Alloh taoloning haqqidan marhamat qilgan." Ya'ni biz modomiki Alloh taoloni rozi qilishlik niyatida kelgan ekanmiz, Allohning mehmoni qatorida bo'lamiz va bizni Alloh rozi qilishlik Alloh taoloning haqqi bo'ladi. Alloh taolo o'zi rozi qilgan bandalardan qilgan bo'lsin. Ulamolar aytadi, musulmon kishini albatta 3-ta qo'rg'ondan bitta qo'rg'oni bo'lishligi shart. Yoki 3-alasi bir vaqtda bo'lishligi kerak yoki 3-alasidan bittasida doim bo'lib turishligi kerak. Bitta qo'rg'oni masjid. Modomiki musulmon masjidda bo'lar ekan, dunyo qisqa fuzul fasodlarda omonda bo'ladi. Doim masjidda imkoniyat bo'lmayapti turishlikda, ikkinchi qo'rg'oni Allohning zikri. Ya'ni tilida, dilida Allohni zikr qilib turishi kerak. Shunda u albatta bir qo'rg'onda ichida bo'ladi. Va uchinchi qo'rg'oni Qur'on tilovati. Uchalasiga ega bo'lgan kishi shaytondan uzoq bo'libdi deyiladi. Endi mana shu uchala qo'rg'ondan birortasida bo'la olmayotgan bo'lsa bir inson, albatta u shaytonning qo'rg'oniga tushib qoladi deyiladi. Modomiki biz bu yerda Alloh deb o'tiribmiz bitta qo'rg'on, Allohning zikrini qilyapmiz ikkinchi qo'rg'on va Allohning kitobini darslari bo'lganapmiz, biz tamomiy qo'rg'onda o'tiribmiz. Mana shuning uchun Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi: "Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub." Masjiddan mavizani eshitib chiqib ketganimizda yoki namozni bir ado qilib chiqib ketganimizda hamma bir xil xotirjam holatda chiqib ketadi. Siri biz qo'rg'onda edik. Shaytonning vasvasasidan uzoqda edik. Dunyodagi mushkulalardan qalbimiz uzoq bo'ldi. Allohning zikrini qilganimizda qalbimiz orom oldida. Ana shu qalbimiz ozuqa, iymonimiz ozuqa olgan holda masjid tark qilgan bo'ldik. O'tgan safargi suhbatimizda siz bilan mana Ayyub alayhissalomning qissasini o'qib o'rgangan bo'ldik. Ayyub alayhissalomning qissasi bizga bir qancha xulosalarni berdi. Ana shularni qisqacha takrorlab qo'ysak, inshaalloh to'g'ri bo'ladi. Alloh taolo oladigan xulosamizning birinchisi, bir bandasini yaxshi ko'rsa, deydi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, balo olaydi. Moliga, joniga imtihonni beradi va shu bilan gunohlarini tozalab, yana sabrli ham qilib qo'yadi. Insonning boshiga yaxshi kun keladi, yomon kun keladi. Musibat kelgan paytda Alloh taolo bandaga sabrni ham bergan bo'lsa, Alloh yaxshi ko'rganligini bir alomati. Oladigan xulosalarimiz yana bittasi shu bo'ldiki, Alloh taolo mana shu musibat yetgan paytda sabr qilsa va taqvo qilsa, albatta mushkulini oson qilishligini mana Ayyub alayhissalomning qissasida ko'rib chiqqan bo'ldik. Mana Yusuf alayhissalom ana shu akalari kelib o'zlarini 22 yil burun qilgan xatolarini tan olib, Alloh bizni ustimdan sizni aziz qildi deganda, fa innaman yattaqi va asbir fa innalloha la yudiyu ajral muhsinin deb javob berdi. Kim taqvo qilsa va sabr qilsa, Alloh bunaqa bandasini ajrini zoya qilmaydi deyildi. Boshimizda yaxshi kunmi, yomon kunmi, taqvo qilsak, taqvo qilish besabr bo'lmaydi. Taqvo qilsak, lekin sabr qilmaydigan bo'lsa, shu taqvo qilishlikka bizni ajrimiz to'liq bo'lmay qoladi. Ayyub alayhissalomga Alloh taolo ne'matni to'liq to'kisib berganda ham taqvoda bo'lgan edi. Hamma ne'matni olib qo'yganda taqvoda bo'ldi. Hatto dard berganda ham tamomiy taqvoda bo'ldiki, 80 yil ne'matda rohatda yashab turib, yana 80 yil mashaqqatda yashamasdan Allohdan shifo so'rgani uyalaman dedi. Ya'ni xulosamiz taqvo qilar ekan, faman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan va yarzuqhu min haythu la yahtasib. Alloh taolo qonda shunday marhamat qiladiki, kim taqvo qilsa va sabr qilsa, Alloh taolo u kishiga makhrajni beradi. Makhraj nima? Ana shu qiyinchilikdan chiqib ketishlik yo'lini beradi. Shuylami? Davomida nima bor? Davomida kutmagan joydan rizqini beradi.
Demek halol bo'lay, yolg'on gapirmay, tijoratim pokiza qilay deb turib, ko'p ham yurishmayotgan bo'lsa, bu taqvo qilganligimiz uchun shunday bo'lyapti deb o'ylamaydi. Alloh taolo sinayapti. Demak, taqvo qilmasak ham shuna bo'lar ekan. Endi taqvo qilgan paytda, ish yurishmayotgan paytda, taqvo qilsangiz, ko'p ham bo'lib ketmayotgan paytingizda sabr qiling. Alloh sizni sinayapti. Taqvoda sabr qiling, Alloh mushkulingizni oson qiladi va kutmagan joyingizda nima qiladi? Ayyub alayhissalom qayoqdan boy bo'lib qolishligini tasavvurga keltira olganmidi? Alloh taolo so'rashiga shifo berishini mana 18 yil o'tgandan keyin ko'rdik. Xohlagan lahzasida duo qilsa ijobat qilardi ekan Alloh taolo, lekin taqvo qildi, kutdi, rozi bo'lardi, iloji bo'lmay qolgandan keyin duo ham qanaqa bo'ldi? Menga kasal yetdi, menga moni ber, oni ber demadi. Parvardigor menga musibat yetdi, sen holimni ko'rib turibsan dedi. Ya'ni senga holimni aytishligimi hojati yo'q. Alloh taolo qanday qilib boyitib qo'ydi? Insonni aqli bovar qilmaydigan holat bilan boyitib qo'ydi. Ustiga ana shu chigitkalardan bir bulut kelib yog'di. Ustiga yopishdi. Chigitkalar oltindan edi. Demak, voyaj Allohu mahrajan, qiyinchilikka kirib qolgan banda taqvoda tursin, chiqib ketadigan joyni ko'rsatib qo'yadi deb Alloh taolo. Suvni berdi, urkuz birijlik. Oyog'ingiz yerga uring, suv chiqdi. Yuvining iching dedi. Shu bilan shifo berdi. Mushkuladan chiqardimi? Bir necha lahzalarda qaytarib qo'ymadimi yoshligini? Va orqasidan nima qildi? Kutmagan joyni rizqini ham berdimi? Yuvinayotgan u pul so'ramagan edi Allohdan. Musibat yetdi menga deb holingni aytib qo'ydi, Alloh salomatlikni ham berdi, pulni ham berdi. Demak biz fabutaho indallohi rizqo fa abuduhu washkuru. Alloh taolo aytadi, rizqni Allohni huzuridan istanglar. Qanday qilib? Ibodat qilib, shukr keltirib. Albatta bozorimiz, do'konimiz, hunarimiz biz sabab. Biz faqat do'kondan, faqat bozordan topmaymiz rizqimizni. U sabab, uni qilishga buyurilganmiz. Lekin rizq bari Alloh tomonidan beriladi. Ibodat qilib, shukr qiladigan bo'lsak. Mana shu o'tgan darsimizni bir qisqacha xulosalar edi. Bugun sizlar bilan ana shu Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandasini balolaydi degan hadisni davomi bo'lgan bir qissani gaplashamiz. Ya'ni bu qissa shu ma'noga dalolat qiladi. Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandalaridan xato sodir bo'lganda shu xatolarining jazosini o'rnida berganki, qaytib bu xatoni nima qilmanglar? Takrorlamanglar. Bugungi qissamiz bu Yunus alayhissalom qissasi. Qur'ondagi eng ajib nodir suralardan bittasi, qissalardan. Nimaga nodir? Mana qissani o'qib chiqamizki, inshaalloh bunga amin bo'lamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Yunus ibn Matta. U kishini nasablari boshqa payg'ambarlardagidagi mukammal berilgan sahih ma'lumotlar yo'q. Yunus ibn Matta. Ibrohim alayhissalomning zurriyatidan deyiladi. Ya'ni u kishini Zunnun deb ham aytiladi. Nun deb xut yoki kit aytiladigan bo'lsa, ana shu baliq egasi, kit egasi nomlanadi. Qur'onda yana u kishi Sohibul Hud deb ham zikr qilinadi. Alloh taolo Yunus alayhissalomni Iroqni, hozirgi kundagi Iroqni shimolidagi Naynavo degan bir qishloqqa, qoriyaga payg'ambar qilib yuboradi. Musul ro'barasida joylashgan, ana shu Musul bilan Naynavo o'rtasini Dijla degan daryo ajratib turgan. Mana Ibn Kasirning zamonlarida ana shu Naynavo qishlog'idan qolgan ba'zi asarlar bor edi ekan. Ya'ni qavm iymon keltirgandan keyin o'zlari sig'inayotgan butlarni olib chiqib tashlashgan, yuzi bilan yerga qulab yotgan ana shu butlarni qoldiqlari bo'lgan ekan Ibn Kasir zamonlarida. Alloh taolo Yunus alayhissalomni Naynavoga rasul qilib yubordi. Va inna Yunus laminal mursalin. Albatta Yunus elchilardan, payg'ambarlardan, rasullardan edi. Naynavo ahlining adadi juda katta bo'lgan. Fa arsallahu ila mi'ati alfin aw yazidun deydi Alloh taolo Qur'onda. Ya'ni 100 mingdan oshiqroq bo'lgan Naynavo ahliga uni payg'ambar qilib yubordi. Mufassirlar 120 mingda bo'lgan bu qishloqda adadi deyiladi. Endi hozirgi kunda 120 ming katta songa o'xshamaydi. Hozir bizning bitta rayonimizda ham undan ko'proq odam bor. Lekin u davrdagi odamlar uchun bitta qishloqda 120 mingta odamni bo'lishligi u qishloqni katta ekanligiga bir dalolat hisoblanadi. Naynavo ahli yoppasiga kufrda bo'lgan. Yunus alayhissalom boshqa payg'ambarlar qatori Allohni diniga ularni targ'ib qiladi. Lekin ular boshqa qavmlar payg'ambarlarning gapini qabul qilmagandek qabul qilmaydi va avvalgi payg'ambarlarga qavmlar tajovuz qilgandek
unga tahdid solishlik bilan tug'yonga ketishadi. Yunus alayhisalom bir necha yillar qavmini Allohning diniga da'vat qildi va alal oxir Alloh taolo ularga 3 kun muhlat berdi. Ya'ni Yunusga shunday buyruq bo'ldiki, "Ey Yunus, siz qavmingizga oxiriga tanbehni oxiriga oyoqlantirishda aytingki, 3 kundan keyin iymon keltirishmasa, ularning boshiga balo yog'iladi." dedi. Yunus alayhisalom qavmini ogohlantirishlikka buyruq oldi. Boshqa narsa ega emas. Qavmiga bu ogohlantirishni aytgan paytida qavm u kishini masxara qildi. Wa zannuni zahaba mughadiban fadanna allan naqdiru alayh. Zannun o'zini qavmiga g'azab qilgan holda biz unga yomonlikni taqdir qilmaymiz deb o'ylab qavmini tashab chiqib ketdi. Alloh taolo ogohlantiring dedi, lekin chiqib keting demagan edi. Qavmi oxiriga ogohlantirishni qabul qilmagandan keyin qavmiga achchiq qilib, jahl qilib, besabrlik qilib, bizni tilbatgani o'lib ketishmaysanmi? O'lib ketishmaysanmi? Dedi-da qavmini tashab chiqib ketdi. Fazonna allan naqdiru alayh. Biz uni ustida qodir bo'lmaymiz deb gumon qildi. Degan ma'no ko'rinadi tarjimani zohirida. Ko'pchilik mana shu oyatni tushunishlikda xato qiladiki, Yunus payg'ambar Allohga achchiq qilib chiqib ketdi. Allohga g'azab qilib chiqib ketdi. Zunnunning qavmidan g'azablangan holda o'z qishlog'idan chiqib ketib, bizni uning hukmiga, ziyoniga hukm qilmaydi deb o'ylaganini eslang. Bu yerda qudro degan so'z lan naqdiro degani qodir bo'lmaydi degan ma'noda emas, balki qadar ma'nosida. Yomonlikni qadar qilmaydi menga degan ma'no bor. Demak, lan naqdiro kalimasi qudrat ma'nosi emas, balki qazoi qadar masalasiga ishora qiladi. Ya'ni men Allohning payg'ambarimanu, ular kofiru, tashab chiqib kelsam Alloh menga yomonlik qilmaydi degan ma'noda chiqib ketgan edi. Ba'zida bo'ladi-yu, u namoz o'qimaydi. Bo'laveradi u musulmon emas, u kofir. Shunaqa bir hayot o'tayotgan bo'lsa, ehtiyot bo'ladi. Chunki Yunus payg'ambar, men payg'ambarman-u, Alloh menga yomonlik qilmaydi degan hayolga chiqib ketgan edi. Muvayyat ibn Abu Sufyon Abdulloh ibn Abbos oldiga kelib aytdiki, Qur'on oyatlarini ba'zilarini o'qib, ma'nolarini, tafsirini tushuna olmay hayronlikda g'arq bo'ldim. Mana shu mushkuladan meni qutqarishlik uchun sizga oldizga keldim. Bu oyatni o'qib tushuna olmay lol qoldim. Menga tushuntirib bering bu oyatni dedi. Abdulloh ibn Abbos Habrul Umma edi. Ummati eng katta olim edi. Qaysi oyat tushunmadingiz dedi. Muoviya aytadiki, Allohning rasuli bo'lgan Yunus, Allohning payg'ambari bo'lib turib, Alloh menga yomonlikni yetkiza olmaydi deb o'yladimi? Tushuna olmayapman shuni dedi. Ibn Abbos aytadi, bu siz noto'g'ri tushunibsiz deydi. Bu yerda lan naqdiro degan so'z qudrat emas, qadar ma'nosida. Menga Alloh yomonlikni ravo ko'rmaydi, men payg'ambarman deb qo'ydi. Yunus payg'ambar alayhisalom qavmi kofir edi. Ogohlantirish yetkizdi, qavm olmadi, jazoga loyiq edi. Lekin Yunus alayhisalomga chiqib ketishlikka izn berilmagan edi. Bu qissadan Muhammad alayhisalomga nima xulosa bor edi? Nima dars bor edi? Allohning buyruqlarini, ya'ni xususan Makki suralarda, Makkada tushgan qissalardan, Makkada musulmonlar aziyatda, mashaqqatda, qiynoqda turgan paytda o'z voshimchalik qilib bir ish qilib qo'ymang degan ishora bor edi. Ya'ni sizdan burungi payg'ambarlarning holidan ibrat oling. O'zini qavmini ruxsatsiz tashab chiqib ketgan paytda o'z voshimchalik qilib qo'yganda nima ish boshiga tushib qoldi? Ibrat olinglar deyilyapti. Bu Rasulullohga xususan dars bo'lsa, bizga ham dars bo'ladi bu narsa. O'z voshimchalik qilib bo'lmaydi. Ya'ni oyat o'qib turib shart xulosa chiqara olmaylik. Ana shu oyatni sharhini o'qimasdan turib, bir hadisni o'qib turib, tarjimani tushunmagan bo'lib turib, shart hukm chiqarmaylik. Hadisni sharhlagan ustozlar bor. Biz o'qib o'rganayotgan hadislarning sharhini o'rganaylik. Hadisni zohirini olib turib shuni aytadigan bo'lsak, xato qilib qo'yishimiz mumkin. Misol, Sibobul Muslim fusuqun va qitaluhu kufrun degan hadis bor. Zohirini olaylik. Ma'nosi musulmon musulmon bilan so'kishligi fosiqlik, bir-biri bilan urushligi kofirlik dedi. Nima deb tushunamiz buni? Agar zohirini olsangiz, demak, musulmon musulmon so'ksa fosiq bo'lib qoladi, urushsa nima bo'ladi? Kofir bo'lib qoladimi?
Zohiri kafir bo'ladi, deyapti. Ikkamiz mushlashib kelsa kafir bo'lib qolamizmi ikkamiz? Lekin kafir bo'lib qoladi, deyapti. Imom Moridi oldiga bir odam kelib, bir masala so'rabdi. So'rasa, Imom Molik ozgina turib, men bu masalaning javobini bilmayman ekan, dedi. Dedi, Imom Molik bo'lib turib bilmaysizmi shu narsani? U bo'lmabdi deganday qilganda Imom Molik bor degan ekan. Madinani 4 devaligi bor. 4 devaligiga chiqib turib baqir, Imom Molik mo masalani bilmaydi ekan. Ya'ni bilmayman deyishli yarim ilm. Mana shu yarim ilm yo'q bizda. Biz bilamiz. Bilmayman deb qo'yishni yarim ilm. Imomi Molikdek mazhab bossi bo'lgan eng katta olimlarimizdan bittasi bilmayman degani nima qilmayapti? Uyalmayapti. Demak, bilmayman degan odam olim hisoblanar ekan, yarmiga. Bilmayman deyishni o'rganaylik. Men bilmayman ekan, men so'rab kelaman domladan deyaylik. Hadisni qarasangiz, so'kilsa fosiq bo'ladi, ursa kofir bo'ladi, deyapti. Mana Muoviyat ibn Abi Sufyan arab bo'lib turib, xalifa bo'lib turib, Abdulloh ibn Abbos oldiga kelib aytayapti, men tushunmadim bu oyatni. Bo'lmasam arab bo'lgan kishi, payg'ambarimizni ko'rgan kishi, tushunmasdan uyalmayapti kelib so'ragani. Bilmaganni so'rab o'rgangan olim o'shaga zolim bo'lmaylik o'zimizga o'zimiz. O'rganaylik so'rab. Va zannuni zahaba mughadiban fadanna allan naqdiru alayh. Ya'ni fatvo ochishga shoshilmaylik, gap qisqasi. Bilmayman deyaylik, yutkizmaymiz inshaalloh. Oyatning ma'nosi mana shu. Yunus alayhisalom Allohning iznisiz o'zini qavmini tashlab dengiz tomonga qarab chiqib ketdi. Alloh va'da qilgan birinchi kun kelganda Yunus alayhisalom qavmi ichida yo'q edi. Osmondan qora bulut ko'rinib keldi-da, Naynava ahlining ustida shunday turdi. Ichidan chaqmoq chiqib turgan edi. Ya'ni 3 kun chiqib turar edi. Hozir ichimdagi narsani yog'diraman degandek. Qavm shoshib qoldi. Yunus haq gapirgan ekan. Yunus rost payg'ambar ekan. Yunusni istaylar, qani iymon keltiray, lekin Yunus alayhisalom yo'q. Naynava ahliga qo'rquv kirdi. Endi boshiga bir balo tushganda hamma Alloh deydi. Balo ko'ringanda hamma Alloh degan. Lekin hammani Alloh deganligi boshiga balo kelganda asqat olmagan. Ular aytishdiki, kiborlar yig'ilishdi qavmda. Qasamki bu Alloh taolaning balosidir. Vallohi bu halokat. Odamlarni jannatlarga ishdi. Butun 120 mingta odamni to'plashdi bir joyga. Bu balodan qutulishning yagona yo'li iymon keltirishlik deydi. Lekin iymon keltiraylik desa payg'ambari chiqib ketib qolgan. Nima qilishdi? Endi Allohga iltijo qilamiz. Nafs muroqqa ko'niladiki ishdi. Yig'lasin hamma dedi. Emizli bolasi bor ayollarni bolasi bilan onasini otasini ajratishdi. Bola onam deb yig'ladi, ona bolam deb yig'ladi, hamma yig'ladi. Shohat biz yig'layotganimizni ko'rib Allohni rahmi kelsa. Falaula kanat qoyatun amanat fanafa'aha imanuha. Alloh taolodan balo kelgach, biror qavmni Alloh taolaning balosini ko'rgandan keyin keltirgan iymoni foyda berganini ko'rganmisiz? Ya'ni tavba eshiklari ochiq, modomiki kun mayg'adan chiqib qolmabdi, g'arg'ara shu yerga kelib qolmabdi, tavba eshiklari ochiq. Shunday emasmi? Baloni ko'rgandan keyin Solih alayhissalomning qavmi go'shtni yeb qo'yishdi, tuyani so'yishib. Sizlarga 3 kun muhlat deyildi. Birinchi kun go'sht yegan butun qavmning yuzi sariq rangga kirdi. Solih alayhissalomning va'dasi haq ekanligi aniq bo'ldi. Ya'ni balodan ko'ra, balodi o'zidan ko'ra balodi kutishlik og'irroq emasmi? Qavmga berilgan va'da haqligi aniq bo'ldi. Yuzlari sariq bo'ldi hammasini. Butun qavm yuzi sarg'ayib ketdi. Ikkinchi kuni yuzi qizardi qavmlarda. Ana shularni holini bir tasavvur qilib ko'raylik-da sizning jonimizga. Allohga hamdlar bo'lsin, o'shlarni qatorda qilib qo'ymaganligiga. Uchinchi kun yuzlari qoraydi hammasini. O'zlariga qabr kavlashdi. O'lib olishni xohlayapti, lekin o'lim berilmaydi, baloni ko'rmagunicha ular. Iymon keltirishdi, qabul qilindimi? Qabul qilinmadi. 120 mingta xalq yoppasiga iymon keltirdi.
illa qawma yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizyi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Faqat Yunusning qavmi azobni ko'rgandan keyin iymon keltirdi, ular ustidan baloni ko'tardik, ularni hayotda dunyoda ma'lum vaqtgacha ne'matlantirdik. Tavba qilib olaman. Ishlarimni tekizlab olay. Yoki bir rez borib kelay. Yoki mana shu ishimni amalga oshirib olay, keyin tavba qilib olaman. Boringki bir inson boshiga bir musibat kelganda Alloh deb qoladi. Lekin tan joni sog' hech kimga muhtoji bo'lmay turgan paytda aytgan bitta subhanallohsi bilan boshiga mushkula tushib turib aytgan 100 ta subhanallohsi teng bo'lmaydi. Mana baloni ko'rgandan keyin iymon keltirgan bir badbaxt. Lekin Alloh taolo u kishini u lainda iymonini qabul qilgan emas. Olishim. Alloh taolo mana Qur'onda marhamat qiladi. Va jawazna bi bani Isroil al-bahr fa atba'ahum fir'aun va junuduhu baghyan va adwa hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isroil va ana min al-muslimin. Banu Isroilni dengizdan o'tkizdik va ularga Fir'aun orqasidan zulm va adovat bilan ergashdi. Ammo qachoniki Fir'aunga cho'kishlik yaqin bo'lganda men Banu Isroil iymon keltirgan ilohga yagona ekaniga guvohlik berib iymon keltirdim dedi. Men musulmonlardanman. Birodarlar, Fir'aun iymon keltirgan. Lekin qabul bo'ldimi? Xomtama bo'lmaslik kerak. Iymon keltirdi. Mana aytamiz. Kimi ketar soatida oxiriga aytgan so'zi la ilaha illalloh bo'lsa albatta jannatga kiradi. Ha xo'p, aytibdi ham Fir'aun. Aytsa-da bo'ldi ekanmi? Ha, qabul qilishi ham bor ekan birodarlar. Mana har xil dislarda eshityapsizlar. O'lim soati yetganda kalimani keltiring deb tabib ana shu jarrohlik stolida yotgan odamga la ilaha illalloh desa, ey tabib, nima maqsadda aytayotganingizni bilyapman deydi yotgan kasal. Lekin hayotimni bu kalima bilan o'tkazmaganligim uchun ayta olmayman deb o'lib ketmadimi? Ikkinchi kasal. Tabib la ilaha illalloh desa, ey tabib deydi stolida yotgan kasal. La ilaha illalloh degan lom kalimasini nimaga cho'zmayapsiz? Axir la ilaha illalloh deish kerak, bilmaysizmi dedi, jon berdi deydi. Namozga beparvo bo'lgan kishini tilidan kalima olib qo'yiladi degan so'zlar bor ulamolar tomonidan. Namozga beparvo bo'lgan kishidan namoz o'qimayotgan emas. Fawailun lil musallina allazina hum an salatihim sahun. Namozlarga beparvo bo'lgan kishilarga vayl bo'lsin demayaptimi Alloh? Be-namozlar haqida gap ketmayapti. Namoz o'qiydi, lekin namoziga beparvo bo'lsa vayl demayaptimi? Demak, shu ketayotganda ekanda asosiy ish. Chunki sizlardan bir kishi bir umr jannat ishini qilib yuradi, ketar soatida bitta gunoh ish qilar ekanda shu bilan dozoqqa tushib ketar ekan, hadisda eshitdim. Deysiz. Ya'ni bitta odam bir umr dozoq ishini qilib yurar ekanda, ketar soatida bitta yaxshi ish qilar ekanda jannatga kirib ketadi deganini eshitdim. Demak, asosiy ish qachon ekan? Birodarlar, xo'p, aytarimiz ham shu kalimani. Alloh xolasa qabul qilar ekanmi? Inshaalloh Musa alayhisalomning qissasiga yetsak, o'rnida gaplashamiz bo'lsa. Jibril alayhisalom aytadi: "Ey Muhammad", deydi sollallohu alayhi vasallam, "Fir'avnni cho'kayotgandagi meni holimni ko'rsangiz", deydi. Fir'avn ana shu kalimani aytayotganda unga bo'lgan g'azabim, unga bo'lgan nafratim qattiqligidan og'ziga suv urib turdim. Aytib yormasin kalimani oxirigacha va Alloh qabul qilib qo'ymasin. Yomon ko'rganligimdan og'ziga suv tiqib turdi, lekin aytdi. Qabul qildimi? Shuncha aytibdi. Allohning balosini ko'rgandan keyin iymon keltirib omon qolgan biror qavmni bilasizlarmi deb so'rayapti Alloh. Faqat Yunus alayhisalomning qavmi iymon keltirdi. Va faqat Yunus alayhisalomning qavmini iymon Alloh qabul qildi. Nima sabab? Payg'ambari yo'q. Alloh ham sababini, lekin biz oladigan xulosa payg'ambarning o'zidan xato o'tib qoldi bu yerda. Al-ana va qad asayta qabla va kunta minal mufsidin. Endimi deyapti Alloh taolo? Avval fasod taqat qiluvchilardan edi-ku. Mo'jiza qilib qo'ymadimi? Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya va inna katiran minan nasi an ayatina la ghafilun.
Endi dedi Alloh taolo, seni jasadingni, mana shu badaningni, taningni sendan keyin keladigan insonlarga ibrat bo'lish uchun oyat belgi qilib olib qo'yaman dedi. Albatta insonlarda ko'plari bizning oyatlarimizdan g'ofil. Fir'avn necha ming yil burun cho'kdi akalar. U bilan birga oti, yog'ochi, zanglamaydigan tilla kumushi cho'kdi. Qani ular? Boshqalar qani? Nimaga Fir'avnda o'zi qoldi? Chunki Alloh subhanahu va taoloning va'dasi haq. Sendan keyingilarga ibrat bo'lishing uchun badaningni, taningni deyapti Alloh taolo. Ibrat olmaysizlarmi deyapti Alloh taolo. Aql egalariga oyat, alomatlar bor bunda. Bir qavm orasida musulmon ham bo'lgan, kofir ham bo'lgan, lekin Naynavo qavmi yoppasi iymon keltirdi. Birorta musulmon kofir bo'lgani qolmadi. Demak, hidoyat kim qo'lida ekan? Alloh xolasi payg'ambari yo'q bo'lsa ham nima qilib qo'yapti? Hidoyat qilib o'ryaptimi? Demak, akamiz, ukamiz namozxon bo'lib qolishini Alloh xolasa, biz harakat qilmasak ham namozxon bo'lib qolar, faqat olib qolaylik shu ulushni. O'sha savobni biz olib qolaylik. Bir odamda qalbi shu uyoq-buyoq bo'lib turib, bir og'iz so'zmay aytmayapti u. Sizning so'zingiz sabab bo'ldi. Yo'q, og'ayna, bir Alloh uchun namoz o'qigan dedi, shu sabab bo'ldi, shu bilan kirib ketdi. Yutmadingizmi? Umrini oxirigacha qilgan savobidan sizga ulush bormasmi? Yunus alayhissalom qavmining ustida sodir bo'layotgan ishlardan bexabar dengiz tomon qarab yurdi. Iz abaqa ilal fulkil mashhun. Abaq kalimasi xo'jayinidan qochgan qulga nisbat qilinadi. Ya'ni Robbisidan qochdi. Xo'jayinidan qochdi. Alloh taolo Yunus alayhissalom o'zini iznisiz qavmini tashlab chiqib ketganligini aytdi. Dengizga bo'yiga bordi, kema odamlar bilan yuklar bilan to'lgan kemani mindi. Kema dengizga chiqdi. Endi dengiz chayqalishni boshlaganda kema og'irligidan cho'kishga yaqin bo'ldi. Qavmlar omon qolishi uchun ana shu matolarini dengizga tashlashni boshladi. Kemani yengillataylik, cho'kib ketmaydi dedi. Tashlashdi, kema yengil, lekin dengiz to'xtamadi. Cho'kishga yaqin bo'lardi. Endi deyshti, odam irg'itamiz bitta-bitta. To kema yengillab, cho'kmaslik degan narsa aniq bo'lib qolguncha bitta-bittadan odam tashlayveramiz. Lekin hech kim o'lgisi kelmaydi. Chek tashlaymiz dedi. Qur'a tashlaymiz. Kimga qur'a tushsa, irg'itaveramiz. Adolat. Qur'a tashlashdi. Hamma bittadan oldi, Yunus alayhissalomga tushdi. Birinchi chek tushdi. Aytdiki, yo'q, bu dedi, yaxshi odamga o'xshaydi. Yosh odam ekan, qo'ylar salohiyatda ko'rinib turibdi yuzidan. Boshqatdan tashlaymiz dedi. Boshqatdan tashlashdi. Yana Yunus alayhissalomga tushdi. Uchinchi marta tashlashdi, uchinchi marta ham. Fasahama fakana minal mudhadin. Chekni bir necha marta tashladi, lekin yutkizib qo'yaverdi. Shunda aytishdi, endi tashlamasak bo'lmaydi. Dengizga uloqtirishdi, dengiz tinchidi. Maqsud kim edi? Yunus alayhissalom. Yunus alayhissalom tushundi shunday qilgan xatosini. Nima sababdan 3 marta unga chiqqanligini tushundi. Qavmini Alloh tizmisiz tashlab chiqib ketgan edi. O'zi voshimchalik qilib qo'ygan edi. Birodarlar, dinda din bu ergashish, ergashtirish emas. Dinga ergashiladi. Dinda hukmlarga quloq solinadi, bo'yin egiladi. Dinda o'zini ko'ngliga qarab burilmaydi. Fasahama fakana minal mudhazin. Takror-takror tashlashdi, lekin har safar unga tushaverdi. Faltaqamahul hut. Shu ba'zi rivoyatlar kelarkan, hali suvga yetmasdan turib baliq yutib ketdi. Hut degani albatta kit bo'lishi shart emas ekan biz bilgan. Ana shu katta baliq hut deyilar ekan. Opoylar shuni. Subhanalloh. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. O'zini malomatlashni boshladi. 3 marta tashlanganda ham Yunus alayhisalomga tushayotganligidan xato o'zidan o'tganligini tushundi. Shukrat o'sha qarab qo'ylar o'shaga. Albatta suvga tashlanish kerakligini tushundi. Alloh taoloning iznisiz tashlab chiqib ketganligidan bu yoqar ekan, ayoli bo'lmaydik. O'zini malomat qilishni boshladi. Kishi qilgan gunohiga o'zini malomat qilishligi nasuh tavbani birinchi belgisi. Ya'ni qanday qilib qilib qo'ydi? Malomat degan inson o'zini ayblashi, o'zini o'zi yomon ko'rishi, o'zini bir nima deymiz, tergashi. Nimaga shu narsani qilib qo'ydi?
qamoqqa tushib qoldi. Bu ajib qamoqda, balig'ni qorni. Ba'zi rivoyatlarda 3 kun, ba'zi rivoyatlarda 7 kun, ba'zi rivoyatlarda 40 kun balig'ni qornida qolib ketdi deyiladi. Ya'ni nima deb chiqib ketganida? Fazonna allan naqdiru alayh. Biz unga yomonlikda taqdir qilmaymiz deb o'ylaganini eslaydimi? Siz payg'ambar emassiz. Payg'ambarni 100dan birisi bo'la olmaymiz, lekin payg'ambarlardan shunga xato ish bo'lganda Alloh taolo uni to'ttirib qo'ygan ekan. Alloh xohlagan bandasiga yomonlik taqdir qiladi. Chunki Alloh taolo fa'alu lima yurid, xohlaganini qiladigan zot. Dengizni tubiga baliq borib tushdi. Fanada fi zulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Dengizni tagiga borib tushganda baliq, mana zulmatlar aro senga duo qildim Robbim deydi. Nechta zulmat? Arab tilida lar degani kamida 3 tani bildiradi. Baliqni qornini qorong'iligi 1ta, dengizni qorong'iligi 2ta va tun osmonni qorong'iligi 3ta. Tamomiy qorong'ulik, hech narsa ko'rinmaydi. Zulmatlar aro senga Parvardigoro, sendan boshqa iloh yo'q, sen har qanday aybdan poshsan, men o'zimga o'zim zulm qilib qo'ydim deb senga nido qildim deydi. Ko'pchiligimiz yotlaganmiz, fana odati deb yotlaganmiz. Fanada tu fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Falawla annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Rivoyatlarda Yunus alayhissalomni baliq yutib dengiz tagiga tushganda Alloh taolo Yunus alayhissalomga dengiz ostidagi mahluqotlarini tasbih aytganligini eshitirib qo'ydi. Go'yoki Alloh taolo o'zi nima qilyapti? Yordam qilyapti. Qana qilib chiqib ketishni yo'lini o'zi o'rgatyapti. Ya'ni ey Yunus, tasbih aytsa chiqib ketasiz bu yerdan. Agar u tasbih aytuvchilardan bo'lmaganida qiyomat kunigacha ana shu balada qornida qolib ketar edi. Fanada fiz zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Bu katta musibat bo'ldi. Nima sabab bo'ldi bu? Bor yo'g'i qavmini Allohni ruxsatsiz nima qiluvdi? Alloh taolo moyishni qilmang deganda qilib qo'yuvdi emas. Alloh taolo indamagan edi, oyog'ini tirib, faqat ruxsat bermagan edi. Ruxsatsiz bir ish qilib qo'ygani shuncha jazo. Ya'ni payg'ambarimiz shunday bir dars bo'layaptiki, o'z boshimchalik qilmang deydi. Biz qancha gunohlarni qilib yuribmiz. Alloh indamagan emas, qilma degan ochiq harom deb qo'ygan ishlarni qilib qo'yapmiz. Alloh rahmi kelyapti ekan bizga. Bor yo'g'i qavmini ustoz tashlab chiqib ketgan uchun. Nima uchun bunaqa katta musibat bo'ldi? Chunki bu kishi Allohning payg'ambari edi. Payg'ambarlarda shanida bunday ish to'g'ri kelmas edi. Payg'ambarlar kimlar? Rasullar kimlar? Allohning elchilari. Elchining vazifasi nima? Elchini yuborgan zotni aytganini so'zsiz bajarishlik. Shunday emasmi? Elchi gapirayotganda o'zini gapini gapirmaydi. O'sha yuborganni gapini gapiradi. Demak, elchi bo'lgan rasul bo'lgan Yunus alayhissalom bunday xato qilishlikka haqqi yo'q edi. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minaz zolimin tasbihini tinimsiz ravishda aytib turdi. Imom Ahmad, Imom Termiziy, Imom Nasoiylarda rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda marhamat qildi. Yunusning baliq qornida qilgan duosi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Qaysi bir mu'min biror ishda Allohga duo qilsa, albatta Alloh duosini ijobat qiladi. Mustajob duolardan javob qabul bo'lishligiga. Chunki Rasululloh sahih hadislarda marhamat qilyapti. Xususan musulmon kishining boshiga bir musibat yetganda, bir aziyat yetganda, mashaqqat yetganda shundan qutulishlikda siri mana shu kalima bo'ladi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Qiyinmasa, shuncha Alloh deyapti. Tabutaho indallohi rizqo. Rizqni Allohning huzuridan istaylar, ibodat qilib, shukr qilib deyapti. Endi bu qilayotgan hunarimiz bitta sabab, lekin asosiy rizqimiz u hunarimiz sababli kelmaydi. Uni yopsangiz, boshqa joydan kelaveradi, Alloh taolo keltiraveradi. Rizq Alloh beradi rizqni. S.
Sahobalardan biri aytdiki, "Ya Rasululloh, Yunusni balig'idagi qonni, balig'i qonidagi duosi, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin duosi. Faqat Yunusni balig'idagi qonidan chiqardi. Faqat Yunus uchunmidi bu duo? Yoki bizga ham ishlaydimi? Bizga ham foydasi bormi mushkullarimizdan qutulishda?" deganda, "Yunusga xos" dedi. Mo'minlarga om. Axir oyatda davomini o'qimaysizlarmi? Va kazalika nunjil mu'minin. Mo'minlardan xuddi shuni najotga chiqaramiz deyapti. Demak, bu duo Yunus alayhissalomga ishlagan ekan bo'ldi, endi boshqalarga ishlamaydi degan gap bo'lmasin. Yunusni qanday mushkullardan chiqargan bo'lsak, mo'minlardan shuni chiqaramiz deyapti Alloh taolo. Shuning uchun kishi duo qilar ekan hech qachon noumid bo'lmasin. Men shuncha yil duo qildim, bemad Alloh demasin. Shuncha so'radim, ijobat qilmadi Alloh demasin. Chunki ehtimol o'sha gapni gapirdingiz, ya'ni ozgina sabr qilsa Alloh beradi ehtimol. Biz duo qilar ekanmiz, Allohning huzurida turar ekan shu so'rovimiz. To banda so'radim, Alloh bemadi demagacha turar ekan o'sha yerda. Shunaqa deb qo'ygandan keyin u duosini Alloh taolo yo'q qilib qo'yar ekan, ijobat qilmas ekan. Ulamolar aytishadi, mo'min kishi Allohga duo qilar ekan, albatta to'rttadan bittasini oladi. Million so'radi, tasavvur qilaylik endi, faraz qilaylik. Xolasa millionni berar ekan Alloh. Xolasa 2 million qilib berar ekan. Xolasa millionlik ziyondan to'sib qo'yar ekan, xohlasa oxiratga sanog'i yo'q qilib olib qo'yar ekan. Mana shu to'rtta holatda qaysi birini yutkizyapmiz biz? To'rovdan yutyapmiz-ku. Yo beryapti, yo ko'paytirib beryapti, yo o'sha so'ragancharing ziyondan to'siyapti Alloh, yo oxiratga olib qo'yapti. Qaysinisini yutkizyapmiz? Duo nima? Duo so'rash bu. So'rash nima? So'ralayotgan zotni oldi o'zingizni pastligingizni tan olishlik. Bandasidan so'raganingizda yomon ko'rsa sizni, Parvardigoringiz so'ramay qo'ysangiz yomon ko'radi. So'rash nima? Robbisini ulug'ligini, o'zini pastligini tan olish emasmi? Demak, so'rash kerak birodarlar. Va noumid bo'lmaslik kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, so'rasanglar Firdavsul a'loda so'ranglar. Men shu yerda bo'laman dedi. O'zi eshigidan o'tib olsa katta gap birodarlar. Shuni emasmi? Alloh rahmatiga olsin, o'tib olaylik. Lekin payg'ambarimiz nima deyapti? So'raganda Firdavs so'ranglar deyapti. Eng baland joyini deyapti. Nimamiz ketadi so'rasak? Mana shu duoni 40 kun to'xtatmadi. 40 kun. Mana shu muddat tugagandan keyin Alloh taolo baliqqa buyurdi. Fanabadnahu bil aroi va huwa saqim. Kasal bo'lgan holida baliq uni olib chiqib sohilga chiqarib tashladi. Mana 40 kun havo, suv, yorug'lik bo'lmagan holda inson tirik qolishi mumkinmi? Bir qancha lahzalar kerak havodan to'silib qolganda inson o'lib ketishligiga. Alloh taolo bandasini halol qilishini xolaganda allaqachon halok bo'lar edi. Lekin bu bandasiga Alloh taolo dars berishni xoladi. Alloh taolo halol qilishini xolaganda qodir edi Alloh taolo. Lekin dars berishini xoladi. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. Bir indi qimillab olsanglar sal. Ha birodarlar, bunday ko'zimiz og'lashib qolganga o'xshayapti. Sal qimillab o'raylik-da. Ozgina qolibsiz inshaalloh. Mana oyatda aro kalimasi keldi. Xanabadnahu bil aro. Aro degani bu ana shu daraxt o'smaydigan mintaqa aytiladi. Saqim bu kasal bo'lishligi. Mufassirlar aytadi, Yunus alayhissalom baliqni qonidan chiqqan paytda terisi shilinib ketgan edi. Ya'ni go'shtlari ochilib qolgan edi. Shabada ham azor beradi, quyosh ham azor beradi, hasharotlar ham kelib qolsa azor beradi. Musibatmi? Mushkulami? Yusuf alayhissalom qissasidan oldik. Kim taqvo qilsa va sabr qilsa, Alloh bunaqa bandasini zoya qilmaydi. Kim taqvo qilsa, Alloh taolo mushkulini oson qiladi va kutmagan joydan shiyor qilib olaylik birodarlar buni. Shiyor qilib olaylik. Ertaman turib eslataylik shu narsani. Taqvo qilsa rizqini beradi deyaylik. Yotibdi. Mushkulami? Mushkula. Qimirlamaydi, osmonga qarab yotib chalqamchasiga. Go'sht shinib ketgan. Quyosh azob beryapti, shabada azob beryapti, hasharot azob beryapti. Alloh mushkulini qanaqa qilib oson qildi?
atrofida mo'jizalar sodir bo'lishni boshladi. Alloh taolo fambatna ilayhi shajaratan min yaqtin. Biz uni oldida yaqtin daraxtini o'stirib qo'ydik dedi. O'zi daraxt o'smasida, daraxtni o'sishligi bitta mo'jiza. Yaqtin bu dubba qora, oshqovoqda bir turlardan ekan. Lug'at kitoblarida shu narsani topdik. Vallohu alam. Nimaga Alloh taolo deydi mufassirlar, mana shu aynan shu daraxtni ixtiyor qildi. O'zlari javob beradiki, bu daraxtning barglari katta edi. Uni o'radi, optodan to'sdi, shabadadan to'sdi. Va hidi shunaqa hid bo'lgan ekanki, hasharotlar kelmas ekan u daraxtning oldiga. Uchta mushkulasini bitta daraxt bilan Alloh hal qilib qo'ydimi? Fattaqulloha va yuallimukumulloh demayapti Parvardigorimiz. Sizlar taqvo qilinglar deyapti. Ya'ni o'z umrga tamam hamma yo'q deydi. Yunus alayhissalom nimaga qodir hozir? Hech narsaga qodir emas. Kim hal qilyapti mushkulasini? Biz o'zimiz hal qilamiz. Telefon bilan, tanish bilish bilan, birodalar, Allohdan boshqaga suyanmaylik. Nima donati? Tavakkul edi. Tavakkul qo'limizdan kelgan sababni qilamiz, natija haqida g'am qilmaymiz. Qo'limizdan kelgan ashu qarmoq uchiga jugarini sayamizmi, ilonchini sayamiz, tashadik baliq bor joyiga. Bo'ldi. Bizdan shu talab qilinadi. Endi baliqni ilashtirish, ilashtirmaslik Allohning ishi. Xuddi shunga o'xshagandek, kasbimizni, tijoratimizni zo'r qilib qilamiz. Endi pulimi beramikin dedi usta qilib o'tib turib. Bu urf holatga kelib qolyapti ustalar haqqini ololmay qolishligi. Subhanalloh, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar, uyingda bir odam ishlasang, peshanasidagi teri qurimasdan turib haqqini ber deydi. Ustani norozi qilib, uydan baraka topayotgan odamlarni ham ko'ryapti hayotda. Yani bu boshqa masala bu. Demak, ana shu mushkulasini Alloh taolo bitta daraxt bilan hal qilib qo'ydi. Nimani yeb turdi? Alloh taolo arviya deyiladi mana lug'atda. Kiyigni uyg'otsini yubordi. Kelib yelini tutib turgan. To' oyoqqa turguncha shu kiyigni yelini sutini emib shifo topdi. Kim hal qildi buni? Bitta bo'rikani yeb kelsa hech narsa qilmay turaverardi. Bitta it kelib g'ashib kelsa hech narsa qila olmasdi. Kim hal qilyapti buni? Birodarlar, o'smaydigan joydan surib qo'yapti. Alloh beraman desa, toshga bu desa siz ham Alloh beraveradi agar xolasa. Agar shunga loyiq bo'lsangiz. Ha, suvli joyga chashib ham ololmayapmiz kerakli narsani. Chunki teva bilan aloqamiz zo'r emas. Farsallahu ila mi'ati alfin aw yazidun. U kishi shifo topib, Alloh aytgan muddatda turdi, qavmiga qaytib bordi. Fa'amanu famatta'nahum. Kelganda hamma iymon keltirgan edi. Birorta kofir qolmagan edi. Yunus alayhissalomga ish qolmadi endi. Ularda faqat shu din bilan tavjih qilib kelishi qoldi. Bittadan da'vat qilishga hojat qolmadi. Alloh taolo shunday hidoyat qilib qo'ydiki, ey bandalar, hidoyat payg'ambarda ham qo'lida emas. Hidoyat donalarda qo'lida emas. Hidoyat Allohning qo'lida. Hidoyatga loyiq bandasiga Alloh beraveradi. Agar ichida payg'ambar bo'lmasa ham. Endi akasi namozxon, otasi namozxon, uyda dindor bo'lib turib, ro'mol olmayotgan, yalang'a chiqib ketayotgan sinilarimiz bo'lsa, o'zlari iymonda Allohdan so'rasin va birinchi qadam tashasin, Alloh bersin. Agar har qanday narsada tashlamayotgan bo'lsak, biz Allohga to'ngamaylik, Alloh insob bergan kuni tasharman demaylik. Biz birinchi qadamni boshlab Alloh tomonga intilaylik, Alloh taolo bizga tavfiq beradi. Banda bir qadam tashlasa Alloh tomonga deydi hadis qudusida. Alloh ikki qadam tashlaydi. Banda yursam yugurib boraman, yaxshi ko'rib qolaman bandami deydi. Shuning uchun o'zimizdan ko'raylik uni. Ming xil savollar bor, halol mi, harommi, mubohmi? Bilasan-ku, halol emasligini. Yunus alayhissalom uzoq yil da'vat qildi, lekin hech kim iymon keltirmadi. Demak, hidoyat Allohdan ekan. Lekin Alloh taolo bizni tashlab chiqib ketdi, Alloh taolo shart iymon keltirib qo'ydi hammasini. Qachon hidoyat kelishini faqat Alloh biladi. Innaka la tahdi man ahbabta walakinalloha yahdi man yasha. Alloh taolo marhamat qildi, ey Muhammad alayhissalom, payg'ambarimiz amakisi Abu Talib vafot etib ketdi mana, ko'rdik risolada. Xabarimiz bor kitoblardan. Qattiq qayg'urganda Alloh taolo aytdi, ey Muhammad alayhissalom, siz yaxshi ko'rganlaringizni hidoyat qila olmaysiz. Biz hidoyat qilganlarni yetalab keta olasiz. Demak, aytib qo'yish sizdan. Lekin hidoyat qiluvchi kim? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Imom Muslimdan rivoyat qilinadi, hech kim dedi Rasululloh, men Yunus ibn Mattadan yaxshiman demasin. Nimaga unaqa demasin? Ha, Yunus payg'ambar o'zini qavmidan noumid bo'lib chiqib ketgan ekan, men noumid bo'lmayapman, men Yunusdan yaxshiman demasin deydi. Nimaga? Fajtabahu robbuhu faj'alahu minas solihin. Alloh uni tanlab oldi va solih bandalardan qildi deyapti oxirida.
Fasbir li hukmi robbik va la takun ka sohibil hut. Alloh taolo Rasulullohga aytadi, Parvardigoringiz hukmiga sabr qiling va hut egasidek bo'lmang. Xulosa olamiz darsimizni. Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandasidan xato sodir bo'lsa, shu xatosini mukofotini dunyoda tottirib qo'yar ekan. Endi xato ustiga xato, xato ustiga xato qilyapmiz-ku, bizga u mukofot kelmayotgan bo'lsa, Allohdan qo'rqaylik. Yaxshi ko'rgan bandalardan xato o'tganda Alloh taolo taqdirlab qo'ygan ekan. Abasa va tavalla anjahul a'ma. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga ko'r sahobiy Abdulloh ibn Maktum kelganda teskari qarab oldi. Ya'ni yomon ko'rib pas, "Mo puldorlarni sal iymonga keltirib olsam, iymon kelsa yaxshi bo'larmikin" deb qaro xato qiluvdi. Alloh taolo Qur'onda oyat nozil qilib qo'ymadimi? Qiyomatgacha payg'ambarimiz bitta qilgan xatosi o'qiladi. Yahudiylar keldi, "Ey Muhammad, sen rost payg'ambar bo'lsang, bizga 3 narsani aytib ber. Ruh, Zulqarnayn, ashobul kaf haqida aytib ber" dedi. Rasululloh inshaalloh demasdan ettaga kelinglar, ettaga beraman dedimi? Bitta kalima davlashdi. Nima demadi? Bir vazir vaqtlarda 15 kun, ba'zi vaqtlarda 6 oy to'xtab qoldi vahiy deyiladi. Yaxshi ko'rgan bandasi xatosi bo'lganda shart berar ekan mukofotni. Mana o'tgan suhbatimizda bir misol keltirdik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida mana Imom Termiziy rivoyat qilgan ekan, bir musulmon kishi sahobalardan johiliyatda bir ayolni tanir ekan, musulmon bo'lgandan keyin hali ayolni uchrashib qolib, hozir gaplashib qoldi. Gaplashib qoldi-da, ajrab ketib, hali ayol ketayotganda haligi sahobiy orqasiga qarama mana qilib yurib qoldi-da, borib boshini devorga yuribdi. Rasulullohga aytganda aytgan ekanki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Iza aradallohu bi abdin khayran ajjala aqobata zambihi fi dunya." Agar Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, qilgan gunohining jazosini dunyoda ilib berib qo'yadi, oxiratga qoldirmaydi. Yunus alayhissalom ki dunyoda mukofotini oldi. Siz bilan bizdan xulosa olaylik bu darslarim, aytilgan mavzulardan. Wa ma asabakum min musibatin fa mimma kasabat aydikum va yafu an kaseer. Sizlarga boshingizga qanaqa musibat tushgan bo'lsa, o'zingizlar qilgan ish sababli sodir bo'ladi, deyapti Alloh. Yana ko'pini kechirib turamiz, deyapti. Uhud qissasini aytdik. Sahobalar payg'ambarimiz aytgan joydan tushib ketishuvdagi ikkitasi Alloh taolo na g'alabani mag'lubiyatga aylantirdi. Yusuf alayhissalomda aytdik, qamoqqa qamalib qolgandan keyin soqiy bora chiqib ketayotganda soqiyga aytdi, "Podshohning oldida bir aytib qo'y meni, tuhmat bilan qamoqqa yuborganligini" deb turib, yigitga suyanib qo'ydi. Alloh taolo 7 yil qoldirib yubormadimi qamoqda? Kimga chiqar ekan dardimiz? Xo'p. Bu Yunus alayhissalomda qissasi edi. Mana ozgina vaqtimiz qoldi. Bir mavzu haqida gaplashamiz. Bu mana shu hozirgi kunda shaharimizdagi bo'layotgan muammo. Xususan bizning masjidimiz atrofida bo'layotgan muammo. Mashinalarni betartib qo'yishlik, yo'l harakat qoidalariga rioya qilmaslik. Shu mavzu. Men Allohga hamd bo'lsin, atay mana shu 5-10 minut vaqtni olib qoldim oxirida. Bir og'ani ikkinchisiga atamish. Men svetoforga to'xtamay qo'ydim. Namoz o'qigandan beri. Nimaga to'xtamaysan desa, bu musulmonlar o'ylab topmagan qonun ekan. Xo'sh, musulmonlar o'ylab topmagan qonunga to'xtash yaxshi emas ekan. Ixlos bor gapida, gap yo'q. Lekin fahm yo'q. Ayiq o'zini xo'jayinini yaxshi ko'rar ekan. O'rmonda yurganda xo'jayin uxlasa o'tirib qorovullik qilar ekan. Kelgan bo'ri so'rlarni haydab. Ixlosi balat ekan, lekin ayiq ekan u. Xo'jayinning betiga pasha qo'nibdi. Xo'jayinini yaxshi ko'radi, ixlosi bor, pashani bunday haydabdi. Uchib ketib qaytib ketdi. 2 marta haydabdi. Xo'jayinini bezovta qilmasin deb 3-chi marta tosh bilan betida turganda pashani yopishtirib qo'yibdi. Ixlos bor, lekin fahm yo'q. Birodarlar, ha, musulmonlar yozmagan bo'lsa harakat qoidani, mashinani ham musulmon o'ylab topgani yo'q. Buni ham bilmaslik kerak. Rasululloh qilmagan, Rasululloh samolyotga ham chiqmagan. Mikrofonga ham gapirmagan Rasululloh. Nima deb tushunamiz buni? Fahm kerak. Mashina xususida. Bu hammalarni ichidagi dardlar bu. Mashinasi borki odam hozir ko'chaga chiqib ozor chekmay iloji yo'q.
Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi de Rasululloh. Haqiqiy musulmon kim? Qo'lidan ham, tilidan ham boshqa musulmonlar azo ko'rmasa, shu odam musulmon dedi. Mashina o'zi nima? Mashina Allohning bergan ne'matimi? Ne'matga nima qilish kerak? Shukr keltirish kerakmi? Shukr qana ado bo'ladi mashinani? Ko'zda shukri, ko'zda harom narsadan tiysa shukr ado bo'ladi. Tilda shukri, Allohning zikrini qilib g'ibatdan tiysa ado bo'ladi. Har birta berilgan ne'matni o'zini Alloh yo'lida ishlatasa shukr ado bo'ladi. Va izdazana robbukum la in shakartum la azidannakum. Agar meni bergan shu ne'matlarimni shukrni keltirsanglar, ko'paytirib beraman deyapti. Tilingizni tiying, tilingiz gakasdan chiqib ketmaydi gapir ekaningizda. Ko'zingizni tiyib yuring haromdan, ko'zingizni nuri kesaveradi. Shundaymi? Qo'lingizni, qoningizni haromdan tiying, Alloh taolo sog'lom qilib beraveradi. Xo'p, mashinani shukr qana bo'ladi, o bo'ladi. Mashina haqida Qur'onda oyat yo'q-ku. Va payg'ambarimiz hadisi yo'q-ku. To'g'ridan to'g'ri mashina haqida gapirilgan. Ana shu mashina uchun yozilgan qonun bor. Oyatga, hadisga xilof kelmaydi. Musulmonlarga foyda bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda marhamat qiladiki, Al-mu'minu qawiyun khayrun va ahabba ila Allohi minal mu'mini zayif. Ikhris ala man yanfa'uk. Alloh taologa zayif mu'mindan kuchli mu'min afzal. Har birtasida yaxshilik bor. Davomini qarang. Senga foydasi bo'lgan narsada haris bo'l deyapti. Shu yo'l harakat qoidalariga rioya qilishda bizga foyda bormi yo'qmi? Bundan bir 15 yil burun shopurlik qilgan akalarimiz juda yaxshi biladi. Shopur-shopurni hurmat qilar edi. Tormizi chirog'i, pavrot chirog'i yonmay turib yonmas edi. Ikkinchi riyat qilib qo'yib qo'yilmas edi. Yaqin 5 yilda bu yoqqa mashinalar narxi arzon bo'lib ketganligiga narximiz pastlab ketdi ozgina. Bir-birimizni hurmat qilmay qo'ydik. Birodarlar, bu islomdan. Svetoforga to'xtash islomdan. Ikkinchi qilib qo'yib qo'yishlik mashina riyati. Bu gunohkorlik, birodar haqqini yeyish bu. Svetofor yo'qmiş islomda. Rasa borda? Qoidaga rioya qilishlikda foyda bormi yo'q bizga? Bora? Molimizga ham, jonimizga ham, jamiyatimizga foydasi bormi? Payg'ambarimiz nima deyapti? Senga foydasi bor ishmi? Mahkam ushla shuni deyapti. Demak, o'tib ketayotganimizda payg'ambarimizning hadisiga xilof ish qilyapmiz. Musulmonlar, ko'zingizni ochinglar. La zarara va la ziyor dedi Rasululloh. O'ziga o'zi ziyon qilish ham yo'q, boshqa birovga ziyon qilish ham yo'q. Ikkinchi qilib qo'yib qo'yganingizda ko'cha tarafi odamlar so'kinib o'tyapti. Musulmonga azob beryapsizmi? Qanisiz musulmonligingiz. Bu mashinamizni vesiga qaraymiz biz. Semizroq mashina bo'lsa o'rtaga to'xtatib qo'ysa ham ayb emas. Biz shunga loyiqmiz. O'zimizga qarg'ish olib bermayapmizmi? 100 ta do'sting bo'lsa oz, bitta senga la'nat o'qiydigan dushman bo'lsa ko'p. Shunday emasmi? Nechta odam la'nat o'qiyapti? Mana shunday mashinani qo'yib qo'ygan paytimizda. Vallazi nafsi biyadihi la yuslim ahad abd hatta yaslamun nasu min qalbihi va lisanihi va yadihi. Payg'ambarimiz qasam ichib aytayapti. Imom Ahmad rivoyat qilgan sahih hadis akalar, bu mavzu hadis yoki zarif hadis emas. Allohga qasam deyapti. Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, bitta kishi to'liq musulmon bo'lmaydi, to boshqa musulmonlar uni qo'lidan, qalbidan, tilidan ozordi, tiymagunlarcha. Biz oyog'imiz bilan, qo'limiz bilan ozor bermayapmizmi mashinamizni noto'g'ri haydayotgan paytimizda? Katta yo'lga chiqib kelayotgan nomard to'xtab turmayapti. Shak qisilib chiqib ketyapti, xuddi splenasi ishlamaydi yondaqa. To'xtab turib, mana asosiy yo'ldagini o'tkazib olish kerak emasmidi? Mana haqqi emasmidi? Birodar 5 so'm pul tushib qolsa xoromi? Olmaymizmi? Tarozidan urmaymizmi? Birodarlar, shopurda tarozisi svetofor bo'ladi. Siz qizilga yurganingizda nariga odamni haqqini yeyapsiz bir va joniga tajovuz qilyapsiz, uni o'ldirishga qasd qilyapsiz. Ikki. Shunday emasmi? Nima? Islomda svetofor yo'q ekanmi? Nima bizga svetofor degan so'z kerakmi mana hadisdan? Bu fahmni zo'rligidan, ilmni chuqurligidan. Qo'li bilan azor berishlik. Akalar, burilishlikingizdan bir 50 metr burun pavorot yonish kerak-a, tormoz yonishdan burun. Orqangizdagi odam targanligini ko'radi. Hozir odam burar ekan, siz shart tormoz deb turib burgan paytingizda qo'lingiz bilan, oyog'ingiz bilan azor bermayapsizmi? Gunohkor bo'lmayapsizmi? Masjidda masalan eshitdingiz, supo musulmon bo'ldingiz, narga chiqqanda ko'ryapsiz kimligingizni. Bir-biringizga yo'l bermasdan chiyillatyapsiz mashinani.
Yoshlar, eshitib qo'yaylik. O'rnidan chiylatib jildirayotganda bir oqsoqolda yuragi zaif, yuragiga ozor oldi. Bir ayol homilador, unga ziyon bo'ldi. Allohga qasam, musulmon bo'lmaysan agar boshqalar seni qo'lingdan, tilingdan ozordan tiyilmaguncha deyapti. Chiylatib tormoz berayotganda, chiylatib to'xtatayotgan paytda ozor berayotganimiz esdan chiqmasin. Qasam ichyapti Rasululloh, iymoning iymon bo'lmaydi agar boshqalardan o'zingni ziyoning tiyilmasin deyapti. İslam degan to'g'ri bu masjidda masala eshitish, darsxonada bir hadis eshitish, Qur'on eshitish emas. İslam bu turmush tarzi, hojatxonaga qalsalar bilan kirib, qalsalar bilan chiqishlikni o'rgatgan dinimiz. Ko'chada mashina minishga yo'l ko'rsatmagan deysizlarmi? Musulmon bo'lma yana bizga ibrat olyapti bu masalada. Bu zulm. Zulm bu. Alloh taolo zulmni o'ziga harom qilgan va bandalar o'rtasida ham harom qilgan bu narsani. Zulm qilmanglar degan. Man qatala mu'mina muta'ammidan fajazahu jahannama xolidan fiha degan Alloh taolo. Kim bir mo'minni qasddan o'ldirsa, abadiy jahannamdan chiqmaydi u degan. Qizilga yurayotgansa qasd qilib yuryapsizmi? Bitta odamni urib-yorsangiz nima bo'ladi? Qasd qilib o'ldirganga tushmayaptimi? Yo'lda ustiga ikkinchi rad qilib, uchinchi radini qo'yib qo'ygan paytimizda mana ko'chaga birodarlar. Mana mayda mingta mashinaga joyimiz bor, vallohu alam. Lekin mashaqqat ko'rmayapti hech kim. Alloh bir rahmat qilgan ba'zi odamlarga qolganlar qo'yib qo'yapti. Chunki nimasi zarur? Ishi zarur. Tezda chiqilma qilish kerak, ketib qolish kerak. Birodarlar, ya yo'g'andan siz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ibn Majrohga hadisda. Inna hadakum la yamut hatta yastakmilu rizqu. Rizqini olmaytir hech kim o'lmaydi deydi. Rizqni istaylar, rizqni talab qilishlikda chiroyli talab qilinglar deydi. Shofir akalar, taksi akalar mashinasi bilan tirchilik qilayotgan birodarlar, buloda qisib olgan paytingizda bugungi topayotgan pulingizga harom aralashib qolmayaptimi? Bolangizga boringizda shu harom aralashgan pulni. Buloda svetoforda shuni kesib shustirlik qilib o'tib ketgan paytingizda narigi odamda haqqini yeyotdingiz, gunoh ustida pul topmadingizmi? Eshak yiqilani pul topyapmiz. Ana shunday yo'l harakat qoidasiga rioya qilmasdan topgan pulimizni harom qilmayapmizmi? Bu kuyuki gapirmasa bo'lmaydigan mavzu bo'lib qoldi bu. Hozir yangi shofir bo'layotganlar hayot shunaqa ekanda ko'nikib ketyapmiz. Lekin mana eskitdan mashina minganlar ko'rib yuragi siqilib ketyapti. Mina olmayapti mashinani. Birodarlar musulmon bo'lishimiz kerakmiz. Halol luqman topishlikka buyurilganmiz islomda. Demak, ana shu qizilga o'tib ketayotganimizda yoki ana shu burilish chirog'ini yoqmasdan turib tormozni tepayotgan paytimizda esimizdan chiqmasin. Alloh taolo yomon ko'radigan ishni qilyapmiz. Birodarlar, bu talab deysizlarmi, iltimos deysizlarmi? Keyingi juma tirik bo'lsak, mana shu yo'lda bo'yida imkoniyati bo'lsa mashinani qo'ymaylik. Chunki namoz o'qimayotgan yo'tgan odamlar namoz o'qiganlarda ahvoli shu deb turib bizga muhabbat uyg'onmayapti. Ana deydi namozxonlar deydi, Alloh xudo deyshadi, yo'lni to'sib qo'yibdi deydi. Yo'lni to'sib qanchalik gunohingni o'zlari gapirishadi deydi. Biz ibrat olishni o'rniga islomga tosh deyishga sabab qolmayapmizmi? Qani mana shu gapirgan mavzular kerakligi kerak emasligini keyin sabab mana shu tomonda ko'ramiz natijasini. Birodarlar, 5 minut keyin boringda, bar Alloh bergan deysiz. Yarim soat burun boringda, Alloh bergan deysiz. Shunday emasmi? Bu mavzuda o'zi 1 soatlik dars o'zi. Buni bu payg'ambarlar qissalarini tugatgandan keyin shunga o'xshagan bir mavzular bor edi, tayyorlab gapiriladigan, har bittasi bittadan dars. Lekin iloji bo'lmay qoldi buni ushlab turishlikda. Shundaga birodarlar, biz musulmonmiz, musulmonligimiz esdan chiqmasin. Odamlar islomda rivojiga kim puli bilan, kim mehnat bilan sarf qilyapti, eng kamida biz axloqimiz bilan savob bo'lay, odamlar bizga ko'ra havas qilsin. Mana namoz o'qimaganda jar jinni haydardi mashinani. Namoz o'qigandan keyin ancha hisobga kelib qoldi. Islom uni o'zgartirganligini ko'rsatsin. Mana islomimiz rivojiga kim qo'lidan kelgancha bir hissasini qo'shyapti birodarlar. Mana Alloh rozi bo'lsin shunday bir odamlar bor atrofimizda. Mana shu masjidimizni bir suv ta'minotini katta bir yordam ko'rsatishyapti. Bir qancha bir tonna suvlarni kelishligiga shu musulmonlarda tahorat olishiga qulaylik uchun mana suvlarni yordam berayotgan akamlarimiz bor. Ularda atana aytishni hojati yo'q. Chunki bu Alloh shuni qilyapti bu ishni. Alloh rozi bo'lsin kishilardan. Alloh hidoyat qilsin, molijonga Alloh baraka bersin. Birodarlar, bizga ham Alloh insof bersin. Xususan mashina minayotgan birodarlar, esimizdan chiqmasin. Savdoda 1 metrni cho'zib qo'ysak qanday harom bo'ladi? Tarozida 50 gram urib qo'ysak qanday harom bo'ladi? Svetofordan urganda xuddi shunday harom bo'ladi. Hujjat dalillar bor bunga.
Endi hali inga o'xshagan svetoforga to'xtashlikni xohlamayotgan birodalarimiz mana yurishaversin. Qancha yurarkin u bular? Alloh subhanahu va taolo eshitgan mo'jizalarga amal qilishni nasib qilsin. Chunki Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilar: "Man lam yaxshi Alloh laysa bi alim." Kim Allohdan qo'rqmasa, u olim emas degan. Biz har qancha masala eshitaylik, Allohdan qo'rqib amal qilmasak, bu masalalar bizga siymayotganligining belgisi bo'ladi. Alloh taolo eshitib, o'rganib amal qiladigan olimlardan qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.